Assalomu alaykum hammaga. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun ko'pchilik talablariga binoan pomidorlik sousda tayyorlab ko'rsatib bermoqchiman. Kanalimda qovurma mini xonim ko'rsatgan edim. Xuddi o'sha sousni tayyorlaymiz. Men ozgina masalliqlardan tayyorladim. Siz xohlasangiz, mana shunga qarab ko'paytirishingiz mumkin. Endi 1 kilo pomidorni bo'laklarga bo'lib olamiz. 2 dona qizil bolgarskini ham bo'laklarga bo'lib oldik. 2 yoki 3 bolgarski ishlatsa bo'ladi. Bularda hammasini misorubkadan chiqarib, plitaga qo'yib qo'yamiz. Bu borada bankamizda ham sterilizovat qilib olishimiz kerak bo'ladi. Men parga qo'yib qo'ydim, taxminan 10-15 minutga. Agar bonkalar ko'pkina bo'lsa, duxovkaga 160 darajaga 15 minutga qo'yishingiz mumkin. Endi bu masalig'imizga 1 choy qoshiq tuz solamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Sousimiz juda mazali souslardan biri bo'lib chiqadi. Qaynash arafasiga kelganda biz yana ukrop bilan chesnokni maydalab to'g'rab tayyorlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Masalliqlarni men videoning tagida yozib qoldiraman. Ukropni men ko'z qarori soldim. Qaynashi bilan ukrop bilan chesnokni solishimiz kerak bo'ladi. Bir yaxshi qaynab olish kerak. Endi ukrop bilan chesnogimizni solgandan keyin aralashtirib bir chetga olishimiz kerak bo'ladi. Ko'pdan ko'p qaynash kerak emas. Hattoki menda 1 minut ham qaynagani yo'q. Shunchaki bir qaynab olgandan keyin ukrop bilan chesnogini solib, bir chetga olib, o'sha yerda aralashtirib oldim. Ustidagi ko'piklarini olib chiqamiz, olamiz. Ko'piklarini olganimizdan keyin qopqog'imizga qaynagan suv qo'yib yoki 1-2 minut qaynatib olishimiz mumkin. Qopqoqlar yaxshi qopqoq bo'lishi kerak. Endi bankamizga solib, oldin ozginasini solib aralashtirib yuborish kerak. Qolganini ham solib chiqamiz. Mana shu masalliqdan 1 litr chiqadi. Men 700 litrlik bankaga hozir solyapman. Bu hammasi ko'rsatish uchun qildim. Asosan o'zi avgust oyida hamma tuzlamalarni yopaman. Pomidorlar yaxshi pishgan paytida. Xudo xolasa, inshaalloh hali ko'pgina tuzlamalarni ko'rsatib beraman. Endi qopqog'imizni olib, yaxshilab artib olishimiz kerak bo'ladi. Qopqoq quruq bo'lishi kerak. Endi bu mening fikrim, men hamma vaqt quritib, keyin artib, keyin yopaman. Endi bankamizni ushlab, mahkam qilib yopib olishimiz kerak bo'ladi. Buni yopib olganimizdan keyin issiq joyga emas, issiqqina qilib o'rab qo'yishimiz kerak bo'ladi, taxminan 2-3 kunga. 2-3 kundan keyin qishgacha olib qo'yamiz, bemalol saqlasak bo'ladi. Qishgacha saqlaganimizdan keyin ko'katlarning rangi o'zgarib qoladi. Siz xohlasangiz, yana svej ko'katlarni sepib yoki piyozlarni sepib iste'mol qilishingiz mumkin. Diqqatingiz uchun tashakkur. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.